Aynan dadam menga moddiy boyliklarni u dunyoga o'zing bilan orqalab ketolmaysan degandi. Nimaiki yaxshi amallarni qilmoqchi bo'lsak, ularni hozir qilishimiz kerak. Aynan dadam oddiy odamlarga qanday munosabatda bo'lishim kerakligini qulog'imga qo'rg'oshindek quyib qo'ygan. Chunki dadam chet ellarga gastrolga ketayotganda o'z oldiga har doim shunday shart qo'yardi. Bir hafta bo'laman-da, keyin uyga qaytaman. U o'z dashtidan, xalqidan uzoqda ko'p qololmasdi. Mening katta qizim xuddi o'zimga o'xshaydi. Bolalariga juda ham g'amxo'r, mehribon, har doim ular bilan birga. Ular bir-biri bilan yaqin do'stlardik. Xuddi biz Aliza bilan yaqin dugona bo'lganimiz kabi, u ham o'z bolalari bilan juda ham yaqin aloqada. Aliza 7 oyligida tug'ilganida juda ham kichkina edi. Shifokorlar uning o'sishi, rivojlanishida anchagina muammo bo'ladi deb ogohlantirishgandi. Shu vaqtdan boshlab men bor e'tiborimni unga qaratdim. Farzandim boshqa bolalar kabi sog'lom bo'lishi uchun qo'limdan kelgan barcha ishni qilaman deb o'zimga so'z berdim. Hamma onalar kabi men ham bolamning to'rt muchasi sog', aqlli, esli xushli bo'lib voyaga yetishini istayman. 3 yoshga to'lganida u o'qishni, rasm chizishni o'rgandi. Uning rasm chizishga bo'lgan ishtiyoqi o'zgacha edi. Bir safar men uning eshikning orqasiga o'tib, devorga rasm chizayotganini ko'rib qoldim. Bu kvartiradan ko'chib ketayotganimizda uning devorlariga 50 dan ko'proq, menimcha 57 ta turli otlar suratlari chizilgandi. Keyin u ulg'ayib rassom bo'lganida otlar suratini chiza boshladi. Alizaning Kanadada yashayotganiga 15 yildan oshdi. Nevaralarim Kanadada tug'ilgan. Aliza mendan: "Oya, agar iltimos qilsam, mening oldimga ko'chib kelgan bo'larmidingiz?" deb so'ragandi. Men u yoqqa bora olmasligimni bilardim. Bilasizmi, men unga nima deb javob berdim? Unga: "Qizim, bilasan-ku, sizlarda juda zerikarli. U yerda nima ham qilardim, tezda zerikib qolaman," dedim. Menimcha inson aslida shunday kosmogonik tarzda yaratilgan. Go'yoki uning qandaydir bir o'z missiyasi bor. Bu qandaydir bir sulolani davom ettirishdek juda ham yuksak, ayrimlar uchun aql bovar qilmas, tushunib bo'lmaydigan vazifa. Marhumning otasi aqlli, bag'ri keng inson. Ha, men o yerda bo'lganman. U menga gul sovg'a qilgandi. Aftidan u shubhasiz qandaydir bir muhim vazifani bajarishga bel bog'lagan. Oldiniga men skripka sinfi bo'yicha pedagoglik qilgandim. Keyin ko'maklashuvchi maktabda alohida e'tiborga muhtoj bolalar bilan ishladim. Bu yerda mening ko'magimga muhtoj shunday bolalar bor ediki, men haqiqatan ham ularga kerakligimni his etganman. Ularga g'amxo'rlik qilganman. Qo'limdan kelgancha yaxshi tarbiya berganman. Ular meni haligacha xuddi o'z onasidek ko'radi. Chunki ularning hayotida qandaydir iz qoldirganman. Hatto bu yerdagi xodimlar ham nimagadir har doim mening ortimdan shu yerning onasi deb atashadi. Ammo men o'zimni bilmaganga olaman, e'tibor bermayman. Aslida esa ularning onasiga aylanganimni juda yaxshi bilaman. Alina bilan hammasi mutlaqo g'alati tarzda ro'y bergan. 2006-yilda biz erta, ya'ni yoshligidan aralashuv loyihasini boshlagandik. Ana shunda bolalar uyiga borib, ularni Down sindromiga tekshirib ko'ra boshladik. Ana o'sha yerda Alinani ilk bor ko'rgandim. Ikkinchi marta esa oradan 6 oy o'tgach, uni boshqa bir bolalar uyida uchratdim. Ammo bu yerda ham vaziyat xuddi birinchi marta kelganimizdek edi. Bu yerga birinchi marta kelganimda uni mendan ajratib olisha olmagandi. Ikkinchi marta ham bu hol takrorlandi. Shunda bizning neonatolog shifokorimiz Janara menga qarab, "Mayra Magoyanovna, bu qandaydir bir mistika" degandi. Men esa unga: "Bilasanmi, bu hech qanaqa mistika emas. Menimcha u mening yordamim juda ham zarurligi to'g'risida signal beryapti" degandim. Shunda men uni o'zim bilan olib ketaman dedim va shu tarzda olib ketdim. Alinani o'zim bilan birga uyga olib keldim. Bizning oilamiz juda ham ahil. Hammamiz uyda onam atrofiga yig'ildik. Onam: "Bu kim?" deb so'radi. Men onamga: "Endi bu bola biz bilan birga yashaydi" dedim. Shunda onam: "Xudoga shukr, bolalar uyda yashayotganlar bittaga bo'lsa-da kamayarkan" deb xursand bo'lgandi. Men o'tirib, "Ey Xudoyim, nimalar qilyapman o'zi?" deb o'yga botib turganimda, u shunchaki yonimga kelib boshimni silaydi va "Oya, qanday chiroyli" deydi. Tushunyapsizmi? Uning ko'zlarida quvonch porlaydi. U mutlaqo boshqa odamga aylangandi. Bu sening unga qanday qarashingga, uning xatti-harakatlarini qo'llab-quvvatlashingga bog'liq.
Men uchun Alinaning shunchaki baxtiyor inson bo'lishi juda ham muhim. Mening shunday fikrga kelishimga nevrolog shifokorimiz G'ala G'azizovich turtki bergan. Men undan juda ham minnatdorman. U menga Mayra Magoyanovna. Uning salkam 4 yillik umri davomida ko'rganlari sizning 55 yoshingizda hatto tushingizga ham kirmagan degandi. Umuman olganda mana shu jumla mening ko'zimni ochgan. Birinchidan men bolalar uyiga imkon qadar kamroq bola tushishi uchun qo'limdan kelganicha harakat qilishim kerak. Qanida bu yerda shunday bolalar umuman bo'lmasa. Shu ma'noda men Alinaga nisbatan munosabatimni o'zgartirdim. Shunchaki uning baxtli bo'lishini xohlayman. Bir safar shunday g'alati voqea bo'lganda, bir do'konga kelganimizda u sotuvchi ayolning oldiga yugurib borib uni quchoqlamoqchi bo'ldi. Shunda sotuvchi ayol xuddiki u qandaydir yuqumli kasallikka chalingandek jirkanib, undan o'zini olib qochdi. Shunda men unga nima qilyapsiz? Hayotda hech kimni quchoqlamaganmisiz? Axir u sizni shunchaki mehri toshib quchoqlamoqchi bo'lyapti dedim. Ya'ni men jur'atim yetib, odamlarni o'zgalarga mehr ko'rsatishga o'rgatayapman. Bu juda ham muhim. Bu bugun biz yo'qotib qo'ygan qadriyatlardan sanaladi. Markazni tashkil etish g'oyasi tasodifan paydo bo'lmagan. U 1991-yilda, hali men ko'maklashuvchi maktabda aqliy imkoniyati cheklangan bolalar bilan ishlab yurgan paytimda tug'ilgan. O'sha paytda maktabda aqliy jihatdan juda qoloq bolalardan imkon qadar xalos bo'lishga harakat qilinardi. Men buni adolatsizlik deb hisoblayman. Har bir insonga, har bir bolaga yaxshi bo'lish uchun har doim imkon berish kerak. Bolaning jamiyatga moslashishi, rivojlanishi uchun yo'lini to'smasdan, aksincha uning biz bilan birga oramizda bo'lishiga imkoniyat yaratishimiz lozim. Ana shunda u albatta yaxshi tomonga o'zgaradi. O'sha paytlarda bunday markazlar yo'q edi. Shuning uchun ota-onalar shu yerga kela boshlashgandi. Shunday bolalar borki, ular mening oldimga kelishayotganiga 20 yildan oshgan. Bilasizmi? Ular mutlaqo ajoyib bolalar. Mening fikrimcha, ular odamlarga qanday munosabatda bo'lishayotgan bo'lsa, jamiyat ham ularga xuddi shunday munosabatda bo'lishi kerak. Ularning bunga haqqi bor. Umuman olganda, Kines markazining omadi bor ekan, chunki bizning do'stlarimiz juda ham ko'p. Kimdir go'sht ko'tarib keladi, kim esa akvarium sovg'a qiladi, qolaversa, unga o'zlari qarashadi. Uyidan gul ko'chatlarini olib kelib ekadi, xuddiki o'z uyiga kelgandek his qiladi o'zini. Bularni ko'rib, kuzatib, jamiyatimiz o'zgarib borayotganini sezasan kishi. Jamiyatda bunday bolalarga nisbatan munosabat tubdan o'zgaryapti va shuning uchun ham hayotimiz yanada yaxshi bo'lishiga umid uyg'onyapti. Men qattiq ishonamanki, alohida e'tiborga muhtoj bolalar bizga qanchalik yaqin bo'lsa, biz shunchalik rahimdil va mehribon bo'lib boraveramiz. Bizning markazimizda kattakon bir daraxt bor. Unga bolalarga mehr qo'lini cho'zgan, bayramlarda sovg'a-salomlar olib kelgan firma, korxona tashkilotlar nomlari, odamlarning ism-familiyalari yozilgan qog'ozlar ilib tashlangan. Bolalar shu orqali ularga o'zlarining minnatdorchiligini bildirishadi. Yilda bizga Tamara Qosimovna qo'ng'iroq qilib shunday degandi. Mayra Magoyanovna, men sizni vazirlikka taklif qilmoqchiman. Men esa soddalik qilib 3 oylar yordam beraman-da, yana qaytib kelaman deb o'ylabman. Bu 3 oy 3 yilga cho'zilib ketdi. Maxsus ijtimoiy xizmatlar to'g'risidagi qonun, me'yoriy huquqiy hujjatlar shu tarzda ishlab chiqilgandi. Aslini olganda 2009-yilga kelib mamlakatda imkoniyati cheklangan bolalar uchun kompleks reabilitatsiya tadbirlari joriy etildi. Bunaqasi boshqa bironta ham MDH davlatida haligacha yo'q. Bu bizning markazlarimiz, muassasalarimizda ko'ngildagidek amalga oshirilmayotgani to'g'risidagi savolga keladigan bo'lsak, bu endi professional kadrlar masalasi. U bilan ishlashdan bilasizmi, zavqlanaman. Bu menga huzur bag'ishlaydi. Har doim yaxshi kayfiyatda bo'laman. O'zimni baxtiyor his qilaman, chunki bulardan ilhom olaman. Mana bu yangi konsepsiyalarga butunlay ishonib ketganman. U har doim hayot bilan hamnafas, barcha yangi qo'llanmalar, maqolalarni tarjima qiladi. U bilan hayot juda qiziqarli, hech ham zerikmaysan. Ayrimlar kelib, hatto men bu ishni uddalay olmagan bo'lardim deyishadi. U bo'lsa, yo'q, bu qo'lingdan keladi. Mutaxassislar ham qiladi deydi.
Ya'ni u nafaqat bolaning ehtiyojini, balki hattoki har birimizning ehtiyojimiz va qobiliyatimizni ham biladi. Kines botulik organizm. Bu bitta mutaxassis emas. Bu yerda ko'plab mutaxassislar ishlaydi. Bu bizni Qozog'istondagi boshqa barcha muassasa va tashkilotdan ajratib turadi. Baribir bizda bir-birimizga nisbatan munosabat boshqacha. Ehtimol boshqa joyda bunaqasini uchratmaysan. Lekin shunga qaramasdan shunday bir mustahkam oila yaratishga muvaffaq bo'ldik. Umuman olganda men o'zim yaratgan ko'plab loyihalarim bilan faxrlanishim mumkin. Mana bu loyiha kompleks reabilitatsiya qilishning mualliflik modeli. U ko'plab mamlakatlarda haqiqatan ham rivojlanishdan orqada qolgan alohida e'tiborga muhtoj bolalarga yordami tegadigan samarali model sifatida e'tirof etilgan. Bugungi kunda biz imkoniyati cheklangan bolalar uchun yo'l xaritasini ishlab chiqaruvchilar hisoblanamiz. Bu super loyiha. Bilasizmi, unga bilgan narsalarimning barchasini qo'shganman. Alohida e'tiborga muhtoj bolalarni tarbiyalayotgan oilalarimiz hayoti yaxshi tomonga o'zgarishiga chin dildan ishonaman. Bunga katta umid bog'laganman. Ammo eng asosiysi, rivojlanishdan ortda qolayotgan bolalar hech qachon nogiron bo'lib qolmaydi. Biz Xalqaro psixomotorika assotsiatsiyasiga a'zo bo'lganmiz. Bu biz uchun juda sharafli maqom. Sobiq ittifoq davlatlari orasida biz birinchilardanmiz. Biz Italiyaning Mariana ilmiy tadqiqot jamg'armasi bilan hamkorlik aloqalarini o'rnatganmiz. Bu jamg'arma miya falaji, autizm, ya'ni ruhiy xastalik, tuzalishi qiyin bo'lgan bolalar kasalliklarini tadqiq va reabilitatsiya qilish sohasidagi ilmiy loyihalarimizni qo'llab-quvvatlaydi. Biz davolashning aynan ilmiy asoslangan, uzoq davom etgan tajriba natijasida isbotini topgan samarali usullaridan foydalanamiz. Mening jamoam ijtimoiy tamg'adan xalos bo'lganidan faxrlanaman. Axir bu bolaku. Tashxis bu biz allaqachon unga u yoki bu bola bilan ishlashning individual usulini yaratish orqali qarashimiz kerak bo'lgan narsadir. Bizga oddiy bolalar ham kela boshlashdi. Inklyuziv tarzdagi bunday bolalar bog'chasini yaratish biz uchun juda ham muhim edi. Ularning orasiga alohida e'tiborga muhtoj bo'lgan 1-2 nafar bolani qo'yamiz. Mening Alinam ham bolalar bog'chasining shunday guruhida edi. Narxlari ham unchalik qimmat emas, 60 ming tenge. Biz uning narxini hech qachon oshirmaymiz, kamini o'zimiz to'laymiz. Chunki ota-onalar farzandlari orasida imkoniyati cheklangan bolalar bo'lishiga rozilik bildirishgani uchun pul to'layotganimizni tushunishlari biz uchun juda ham muhim. Ammo bugungi kunda oddiy bolalarning ota-onalari dunyoqarashi o'zgargan. Ular o'z farzandlari alohida e'tiborga muhtoj bolalar bilan birga bo'lganidan juda ham minnatdor. Chunki bolalaridagi ijobiy o'zgarishlarni o'z ko'zlari bilan ko'rib turishibdi. Alohida e'tiborga muhtoj bolalar bu tengqurlarni tarbiyalashning eng yaxshi vositasidir. Mana qarang, hozir men turgan issiqxona to'lig'icha alohida e'tiborga muhtoj bolalar qo'li bilan yaratilgan. O'zlari ekadi, parvarish qiladi. Ularning qo'li gul, nima eksa ko'karib chiqadi. Ular yerga cho'pni suqib qo'ysa ham ko'karib ketsa kerak degan o'yga ham boraman ba'zida. Ular kuch, g'ayrat, shijoatga to'lib toshgan. Hammamizni bir savol qiynaydi. Biz o'tib ketganimizdan so'ng bolalarimizning ahvoli nima kechadi? Chunki men davlat tizimida ishlaganman, qonunlarimizni juda yaxshi bilaman. Bola davlat qaramog'idagi muassasalarga berib yuborilishini, bolaga o'zi xohlagan odam emas, balki davlat tomonidan belgilangan odam ko'p hollarda ushbu internatlar direktorlari vasiylik qilishini bilaman. Ammo biz o'sha shifokor va pedagoglarning ongi shuuriga bu bolalar ham biz bilan birgalikda yashashga nafaqat haqli, balki yashashi shart ekanligini singdirmagunimizcha, ularga nisbatan munosabatini o'zgartirmagunimizcha bu borada ijobiy siljish kuzatilishi qiyin bo'ladi. Chunki bu bolalar, to'g'risini aytganda, davlat yo'qotgan resurslardir. Bu zaxirani qaytadan topgan davlat ko'p narsaga erishadi. Men davlat tuzilmalaridagi kadrlar siyosatini o'zgartirgan bo'lardim. O'shanda hammasi o'zgarardi. Bunga shubha yo'q. Biz bilan siz ham, hammamiz o'zgarardik. Albatta, men bu tajriba butun mamlakat bo'ylab ommalashtirilishini, odamlarimiz barcha muammolarimiz o'zimizda ekanligini tushunib yetishlarini Xudodan iltijo qilib so'rayman. Biz professional bo'lishimiz kerak. Yaratgan menga shunday sabr-qanoat, kuch-quvvat bergani uchun har doim shukr qilaman.
meni urib yiqitishsa, yana turib yo'limda davom etaveraman. Bu har kimga ham nasib qilavermaydi. Men buni yaxshi tushunaman. Bukulmasligim, xafsalam pir bo'lmasligi, umidlarim pushga chiqmasligi, yanada olg'a qarab yurishim uchun yaratgan menga kuch berayotganidan minnatdorman. Ammo shu bilan birgalikda men undan biroz ko'proq umr berishini so'rayman. Alinani oyoqqa turg'azib olsam, hech bo'lmaganda bu yog'i endi yaxshi bo'ladi deb xotirjam ketardim.